Endi fuqaroligi topshirish kerak. Ammo topshirishdan avval albatta o'sha vatandoshlarimiz o'zlari uchun birinchi o'sha ustuvor masalani hal qilib olishlari kerak. Amerikada doimiy yashash niyatligi bormi, yo'qmi? Agar Amerikada doimiy yashab, ishlash niyatligi bor bo'lsa, fuqarolikka albatta murojaat qilish kerak. Buning ustunliklari juda ham ko'p. Ularga hozir birozdan keyin to'xtalib o'taman. Aslida hozir aytib o'tishim mumkin, chunki fuqaroligi murojaat qilish talablariga ham to'xtalmoqchi edim. Ammo undan oldin demak, o'sha fuqaroligi murojaat qilishning ustunliklariga to'xtalib o'taylik. Demak, fuqarolikni olgan kishi undan keyin Amerika fuqarosi hisoblanadi. Amerika fuqarosi degani Amerikada mavjud bo'lgan barcha imtiyozlardan foydalanish degani. Masalan, uchun bugungacha agar siz green card egasi sifatida faqatgina deyarli barcha imtiyozlardan foydalanasiz, bu to'g'ri, lekin ovoz bera olmaysiz. Agar Amerika siyosatida, ijtimoiy hayotida o'zgarishlarni istasangiz, sizning ovozingizning ham o'rni, ahamiyati bo'lishini istasangiz, albatta fuqarolikka murojaat qilishingiz mumkin. Shu orqali mahalliy va o'sha federal darajada bo'ladigan siyosiy jarayonlarda bevosita qatnashishingiz mumkin. Ikkinchi asosiy ustunligi, green card sizga Amerikada doimiy qolish kafolatini bermaydi. Green kartani bekor qilish holatlari, talablari, jihatlari bor. Misol uchun o'sha turli xil jinoyatlarga, xususan o'sha yolg'on ma'lumot berish, firibgarlik bilan bog'liq bo'lgan qilmishlarga qo'l urgan kishilardan green kartani olib qo'yish, uni bekor qilish jarayoni mavjud. Shuning uchun ham Amerikada agar o'sha hech qanday muammosiz uzun muddat qolay deb niyat qilayotgan kishilar albatta fuqarolikka murojaat qilishlari kerak. Bu degani albatta jinoyatga qo'l urgan kishini qo'yib yuboriladi degani emas, ammo fuqarolar tegishli jazoni olgandan keyin Amerikada qolishi mumkin. Agar green card egasi bo'lib turib, jinoiy qilmishga qo'l uradigan bo'lsangiz yoki biror firibgarlik, yolg'on sxemasiga qo'shilib qolsangiz yoki hujjatlaringizni topshirganingizdan keyin bir necha yildan keyin bu narsa chiqib keladigan bo'lsa, demak o'sha tegishli jazoni ko'rasiz. Qamoq jazosi belgilangan bo'lsa, qamoq jazosi o'tgandan keyin green kartangiz bekor qilinib, o'z davlatingizga bu holatda O'zbekistonga deportatsiya qilinish ehtimolingiz bor. Bu demak o'sha nechinchi, ikkinchi yoki uchinchi ustunligi edi. Umuman olganda Amerika pasporti bilan dunyo kezish juda ham zo'r. Deyarli juda ham ko'p eng rivojlangan davlatlarga demak vizasiz kirish imkoniyatini beradi. Biroq bo'lishning eng asosiy jihati yuqorida aytish esimdan chiqdi. Demak, oila a'zolarini Amerikaga chaqirish bo'yicha imkoniyatlar, ota-onasi bo'lsin, hali turmush o'rtog'ini olib kela olmagan bo'lsa, uni olib kelish, farzandlarini, aka-ukalarini chaqirish, to'g'ri ancha vaqt oladi, ammo bu ularga Amerika kelish imkoniyatini, eshiklarini ochuvchi eng oson, eng nima desa bo'ladi, nisbatan osonroq kechadigan jarayonlardan biri.